Bugun sizlar bilan judayam yumshoq bo'lgan булочка tayyorlaymiz. Buning uchun bizga iliqdan issiqroq suvga, yarim piyola suvga 3 choy qoshiq дрожжи va 1 choy qoshiq shakarni solib aralashtiramiz. Yaxshilab комочек bo'lib qolmasligi kerak. Keyin chetga 10 minutga olib qo'yamiz. Iliqdan issiqroq sutga nimani qanchadan solganimni pastda описание da yozib qoldiraman. Tuxum, shakar, margarin va oxirida опара ni solib yaxshilab aralashtiramiz. Bitta massa bo'lguncha. Bitta massa bo'lgandan keyin sekin-sekin un qo'shishni boshlaymiz. Unni ko'p qo'shish kerak emas, bo'lmasa xamirimiz oshmay qoladi. Qo'lga yopishmaydigan mayin xamir bo'lib chiqishi kerak. Ozginadan unni qo'shib, xamir holatiga keltiramiz. Xamir holatiga keltirganimizdan keyin o'simlik yog'idan ozgina qo'shib, yaxshilab mushtlab olamiz. Yaxshilab mushtlab olgandan keyin ustini стрейч bilan yaxshilab o'rab yoki biron narsa bilan yopib qo'yib, paket kiydirib qo'yib yoki ustini yopib qo'yib, issiqroq joyga yarim soatga olib qo'yamiz. Orada 15 minutdan keyin уже ko'tarilgan bo'ladi. Ko'tarilganini bir marta qo'l bilan uqalab olib, yana ustini yopib, yana 15 minutga olib qo'yamiz. Ishib chiqqan xamirimizni yaxshilab zuvalachalarga bo'lib olib, ichiga xohlagan начинка ni solib tugib bo'ladi. Men buning uchun сгущёнка ishlatdim. O'rab, videoda ko'rsatilgandek tugib olamiz. Yaxshilab bosib chiqishimiz kerak, bo'lmasa duxovkada ochilib ketadi. Yaxshilab bosib chiqib, chetga olib qo'yamiz. Boshqalarini tukkunimizcha bulari yana ko'tarilib oshib turadi. Chiroyli qilib tugib olgandan keyin лист imizga terib olib, qizib turgan duxovkada 180 gradusda 20-25 minutda pishib chiqadi. Yaxshilab ichiga xohlasanglar olma, olcha, варенье, шоколадная паста, har xil o'zinglar ta'bga ko'ra narsa ishlatib solsa bo'ladi. Bolajonlargayam ertalab maktabga solib bersa bo'ladi. Yumshoqqina bo'lib chiqadi, 20-25 minutda pishib chiqadi. Ustiga tuxum sarig'ini surish esdan chiqmasin. Judayam yumshoq va mayin bo'ladi. Videoda ham ko'rinib turibdi, yumshoqqina bo'lib chiqqani. Yoqimli ishtaha.